O'zbek elim, nuri didam, qarog'imsan. O'zbek elim, osmonim u tuprog'imsan. Ham quvonchim, ham baxtim u firog'imsan. Jonim ichra jonim dursan, O'zbekiston. Beshigingda allalading dunyolarni, dunyo ochgan necha-necha daholarni. Bolam deding yuraklari adolarni, jonim ichra jonim dursan, O'zbekiston. Eng ulug', eng aziz ayyom. Mustaqilligimizning 30 yillik shodiyonalari barchamizga muborak bo'lsin. Bu dunyoda jannatmonand yerlar bisyor. Bu dunyoda oqu qaro ellar bisyor. Ammo yo'qdir bu dunyoda sendek diyor. Jonim ichra jonimdirsan, O'zbekiston. Tuprog'ingda ajdodlarim izi qolgan. Bobolarim terlarining tuzi qolgan. Har gardida momolarim ko'zi qolgan. Jonim ichra jonimdirsan, O'zbekiston. Eng ulug', eng aziz ayyom. Mustaqilligimizning 30 yillik shodiyonalari barchamizga muborak bo'lsin. Sohibqiron qo'llarida qalqon bo'lding. Ulug'bekning nigohida osmon bo'lding, Mirzo Bobur yuragida armon bo'lding. Jonim ichra jonimdirsan, O'zbekiston. Qo'li qadoq dehqon elim, sulton elim. Ko'ksi yurtga doim balogardon elim, o'z yurtiga sohibqiron xoqon elim. Jonim ichra jonimdirsan, O'zbekiston. Eng ulug' va eng aziz ayyom. Mustaqilligimizning 30 yillik shodiyonalari barchamizga muborak bo'lsin. Erkin va farovon hayotimizning kafolati bo'lgan istiqlolning 30 yilligi bilan barchangizni muborakbod etaman. Ta'kidlash o'rinligi, bugungi dorilomon tinch va xotirjamlikni ta'minlashda huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari qatori oilasi farovonligi uchun yurt ravnaqi yo'lida mehnat qilayotgan vatandoshlarimizni ham munosib hissasi bor. Obodlikda avvalo xonadon ostonasidan boshlab mahalla, shahar, tumanlarni ko'rkam sarishda Saramjon faizli bir go'shaga aylantirishdek ulug'vor maqsad yo'lida birlashgan hamyurtlarimizning ishlariga baraka tilab, yana bir bor mustaqilligimizning 30 yilligi bilan tabriklayman.